Nimaga biz аjdani yomonlayapmiz? Voy, baraka topkur, mashina qurish, telefon qurish, eplasang qiyin, bo'lmasa yig'ishtir, chunki san qarzga botiryapsan, oxiri o'zini o'zi osyapti, u o'lyapti. U 10 ta telefonni berar ekan, 10 ta telefon iPhone 1000 dollardan deylik, 10 000 dollar, 900 dollarda xaridor bor deydi sotayotgan odam. Jinnilikni qarang, savdoni ahmoqligini. Kim desa, o'zini do'konida sherigini chaqirib, mana kishi oladilar deb turib, sherigiga sottiryapti 900 dollardan. Shundoq qilib o'sha joyda 1000 dollar foyda qilyapti, telefon ham o'ziga qolyapti. Ana odam 9000 dollar olib ketyapti, 10 000 dollar qarz bo'lib qolyapti. Keyin uni yopish uchun 10 000 dollar topolmaydi 2 oyda, u aniq topolmaydi. Topganda u sabr qilib o'sha 10 000 dollarni qarzga uzgan bo'lardi telefon olmasdan. Topolmasligi aniq. Keyin nima qiladi? 20 ta telefon oladi, uni sotadi 18 000 dollarga, 3000 dollar yo'q joydan qarz qo'shilyapti yana. Keyin uni qoplolmaydi, 30 ta telefon ololmaydi, bitta katta mashina oladi. Hammasi biladi, savdogarlarni hammasi biladi, ko'rib turibdi, bilib turibdi, lekin Ollohni yo'lida ertaga qanday javob beradi? Ketyapti bolalar, o'zini o'zi osib yoki boshqa yoqqa qochib ketyapti. Ertaga vatanga kerak edi, yurtga kerak.